Endi sahvat qilishdan asosiy maqsad birinchi sog'ligim. Agar sog'ligim yaxshi bo'ladigan bo'lsa, kelajakda mehnat boshqada Arabiston hajlarga boraman. Mana hozir yarim hoji bo'lib ziyorat qilib qaytib kelyapman. Qayerlarga bordingiz, tog'a? Endi borgan joylarim Toshkentdan boshlangan. Bagi Samarqand, Buxoro, Xiva, Termiz. Shu shaharlarda Nechi kun bo'ldi yo'lga chiqqaningizga? 27 kun. Qanaqa taassurotlar endi, tog'a? Taassurotlar yaxshi, bo'lar ham yo'q. Ammo O'zbekistonimiz shunday qozoq bo'lsa, osmonimiz musaffal bo'lsa, ochiqlarimiz tinch bo'lib, nima deyotgan bo'lsa, hammamiz niyatlarimiz yetkinsin, yo'llarimiz ochiq bo'lsa, Allohim doim panohida bo'lsin. Juda yaxshi taassurotlar bo'ldi-da. O'zimga niyat qo'ydim. O'zbekistonda bir kitobni chiqarmoqchiman. Sayohatlaringiz bo'yicha. Endi shunda qo'yar uchun Qashqadaryo prezidentimiz Islom Karimovni qabrlarini ziyorat qildim. Qayerlarda tunadingiz yo'lda? Yo'llarda asosiy kunduzi kamroq yurdim. Maganda havo ichib ketdi. Ba'zan biz zavodga 35-40 km/soat. Kechalari yurishga harakat qildim. Başlattım. Hamı yolu işlerdi. Çıraları yanadı, artık kavruzlar işlerdi. Bir hadi deyindi. Keçkuruk gündüzü dam alıp keçkuruğun yol bastım diye yapsın da gündüzü kayırlarda dam aldıyız. Kutuğa karşı yıktı. Aa. Yolda. Kayırdadır uklamadınız mı? Uladım. Fakat gündüzler çay bana da. Haa. Başka yıllarda dam aldım. Ha. Yani gelsinizden mahvali olmadı. Gelsinizden mahvali olmadı. Yani hiç yok. Qayerdan xayolingizga keldi bu O'zbekiston bo'ylab sayohat qilish? Endi internetdan bu odamni arabchilikka ketgan. Bozorga ketgan ismi bor ekan. Shu odamni izlab topolmadim. Oxiri o'zim chiqishga majbur bo'ldim. Davlatga Alloh hamdolat qo'llab-quvvatladi. Sog'-salomatlar bo'lsin. Endi yana ziyorat qilish niyatlaringiz bormi bir sayohat qilib? Yo'llar ochilib qoladigan bo'lsa, hajlarga. Birinchi hozir borganimdan keyin biz zagranitsiy pasport beraman. Qizil. Undan keyin kelib boshlab vizalarni to'plashga harakat qilaman. Toshkent orqali qo'ldan kelganda. Shuni bo'lsa, shuningdek bilan bo'lsa, o'zim ham hozircha futbolga qaytish. Yo'lda qiyinchiliklar bo'lmadimi? Qiyinchilik bo'lsa, endi bu azabı, gör azabı diyeceğim. Hemen her şey Allah'tan nasip et. Çıkmaz.